ikki xalq do'stligining yana bir isboti. Xitoy Xalq Respublikasidan shifokor va mutaxassislarning birlashgan guruhi maxsus reys bilan O'zbekistonga yetib keldi. Ular o'zbekistonlik hamkasblari bilan COVID-19 epidemiyasiga oid ma'lumot almashib, o'zaro hamkorlikda kasallik keng tarqalishining oldini olish, nazorat qilish va uni davolash ishlarida ishtirok etadi. Shuningdek, ushbu maxsus reys bilan Xitoy Xalq Respublikasi hukumati tomonidan mamlakatimizga taqdim etilgan turli dori-darmon va tibbiy vositalardan iborat do'stona yordam ham olib kelindi. Quyoshli O'zbekiston va osmon ostidagi mamlakat Xitoy har ikkisiga xos samoviy cheksizlikdan andoza olgan bag'ri kenglik, yorug'likka yo'g'rilgan niyat va mushtarak maqsadlar va ular eng muhimi bardavom. Ezgulik elchilarining mazkur tashrifi ham ikki qadrdon mamlakatning yana bir do'stona hamkorligi, ikki davlat rahbarlarining o'zaro ishonch hamda hurmat-ehtiromiga qurilgan munosabatlarning navbatdagi ifodasi bo'ldi. Darhaqiqat, ushbu dolzarb voqea Xitoy ommaviy axborot vositalarida keng yoritildi. Pekin va Nanchan shaharlari o'rtasida xitoylik shifokorlarni O'zbekistonga kuzatishga bag'ishlangan teleko'prik shaklidagi onlayn muloqot bo'lib o'tdi. Marosimda ikki davlat rahbarlarining kelishuvi doirasida yetakchi klinikalar shifokorlarini O'zbekistonga yuborish yuzasidan qaror qabul qilingani ta'kidlandi. Mana bugun Toshkent xalqaro aeroportida xitoylik mutaxassislar kutib olindi. COVID-19. Hozirgi murakkab vaziyatda Xitoydan shifokor va mutaxassislar guruhi hamda turli tibbiy vositalarning O'zbekistonga kelishi qiyinchiliklarni birgalikda yengib o'tish uchun bir-birini o'zaro qo'llab-quvvatlash va sa'y-harakatlarni birlashtirishga intilish mavjudligini tasdiqlaydi. Dunyoda hukm surayotgan hozirgi murakkab sharoitda xitoylik shifokorlar va mutaxassislar birlashgan guruhining COVID-19 epidemiyasi profilaktikasi va uni davolash uchun yuborilishi O'zbekiston-Xitoy strategik sherikligining yuqori darajada ekanidan dalolat. Insoniyat uchun jiddiy xavf solayotgan COVID-19 pandemiyasiga qarshi kurashda Xitoy katta tajriba to'plagani jahon hamjamiyati tomonidan e'tirof etilmoqda. Tajribali epidemiologlar, infeksionistlar, pulmonologlar, neuropatologlar, terapevt hamda jarrohlar, xullas, Xitoy Xalq Respublikasining turli hududlaridagi tez tibbiy yordam tizimi xodimlari o'zbekistonlik hamkasblar bilan birgalikda kasallikka qarshi kurash olib boradilar. Kasallikni yengish uchun karantin tadbirlari tashkil etilgani muhim ahamiyatga ega. Uni aniqlash va davolash, reabilitatsiya tadbirlarini o'tkazish, tibbiy kadrlar malakasini oshirish, an'anaviy Xitoy tabobati usullarini O'zbekistonda ham samarali tatbiq etish muhim deb hisoblayman. Avvalo, og'ir holatdagi va nafas yo'li kasalliklariga chalingan bemorlarni chuqur ko'rikdan o'tkazamiz. Shuningdek, maxsus reys bilan Xitoy Xalq Respublikasi hukumati tomonidan mamlakatimizga taqdim etilgan turli dori-darmon va tibbiy vositalardan iborat do'stona yordam ham olib kelindi. 2000 dona tibbiyot testlari, 3 tonnalik dori hamda tibbiyot vositalari shular jumlasidan. Bu ham yuqori darajadagi O'zbek-Xitoy aloqalari ramzi, strategik hamkorlik, ikki davlat xalqlari birligi ifodasidir. Xitoylik mutaxassislar mamlakatimiz hududlaridagi turli tibbiyot muassasalarida bo'lib, COVID-19 epidemiyasiga qarshi kurashda o'zbekistonlik shifokorlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan tadbirlar tashkil qiladi. Intensiv muolaja bilan shug'ullanuvchi shifokorlar uchun onlayn tartibda treninglar o'tkazadi. Koronavirusga shubha qilingan istmasi bor bemorlarni ko'rikdan o'tkazib, tasdiqlangan tashxis bo'yicha muolajalarni amalga oshiradi. Og'ir ahvoldagi bemorlarni tashxislash va davolash, shuningdek, mamlakat hamda hududlar miqyosida COVID-19 profilaktikasi va nazorat yo'nalishlarida seminarlar tashkil etiladi.